31 yanvar kuni Eron koronavirus tarqashining oldini olish uchun Xitoyga barcha parvozlarni to'xtatgandi. Lekin shunga qaramay, bir shirkat parvozlarni davom ettirdi. Bu Eronning ilk shaxsiy va eng yirik havo shirkati Mahan Air edi. Eron inqilob qo'riqchilariga aloqasi bor deya Amerika shirkatga nisbatan jazo choralari qo'llagan. Bu cheklovlar Eronga nisbatan kiritilgan jazo choralarining bir qismidir. Natijada iqtisodiy jihatdan Eron Xitoyga yaqinlashdi. Bu munosabatlarda esa Mahan Air muhim rol o'ynaydi. Parvozlarni kuzatish tizimi asosida biz Mahan Air o'z hukumatining Xitoyga parvozlarni taqiqlaganiga qaramay, 31 yanvardan boshlab 20 aprelga qadar Xitoyning 4 shahriga 157 parvozni amalga oshirish uchun rasmiylar ruxsatini olganini aniqladik. Yana 10 parvoz yordam yetkazish va Eron vatandoshlarini olib kelish uchun amalga oshirilgan. Fevral oyi o'rtalariga kelib virus Xitoyda avjiga chiqqandi va Eronda shiddat bilan tarqalmoqda edi. Ijtimoiy tarmoqlarda kasallarga to'lib ketgan shifoxonalar videolari paydo bo'la boshladi. Oy oxiriga borib esa BBC mamlakat bo'ylab kamida 210 inson virusdan vafot etganini xabar berdi. Ammo Eron hukumatining rasmiy raqami bu vaqtda atigi 34 kishi edi. Mahan Air nafaqat Xitoyga parvozlarni qilayotgandi. Shirkat shuningdek, Eron inqilob qo'riqchilari bilan yaqin aloqalarga ega Livan, Suriya va Iroqqa ham parvozlarni amalga oshirmoqda edi. Bir partiya Bayrut qo'nalg'asini Erondan uchoqlar uchun ochibdi. Nima uchun? Nima uchun biz Livan xalqini qurbon qilishimiz kerak? Bu xavotirlar asosli bo'lib chiqdi. Livanda koronavirusning ilk holati 21 fevral kuni e'lon qilindi. Bu qumga ziyoratga borib qaytgan 41 yoshli ayol edi. Uning pasportining fotosurati Twitterda nashr qilindi. Iroqda esa ilk holat 24 fevral kuni e'lon qilindi. U Erondagi talaba edi. Biz shuni tasdiqlashimiz mumkinki, Livan va Iroqdagi ikkala ilk holat Mahan Air parvozida yo'lovchi bo'lishgan. Mahan Air xodimlaridan birining BBC'ga aytishicha, mintaqa bo'ylab shirkat parvozlari davom etar ekan, 52 yaqin xizmatchisida COVID alomatlari bor edi. Ularning o'zlarini himoya qilish maxsus kiyim talablari ham qondirilmagan. Ularni shuningdek oshkor gapirmaslik haqida hujjatga imzo chekishga majburlaganlar va agar gapirsalar, jinoiy javobgarlikka tortish bilan ogohlantirganlar. Ularni o'z yaqinlariga virusni yuqtirishda ham ayblaganlar. Bu muddatda Eronda yana boshqa shirkatlar ham parvozlarni amalga oshirgan, ammo Mahan Air eng ko'p parvozlarni bajargan shirkatdir. Parvozlarni kuzatish tizimiga ko'ra, Mahan Air yana 82 parvozni amalga oshirgan. Parvozlar borgan mamlakatlarning hammasi u yerdagi parvozlar taqiqlariga qaramay Mahan Air uchoqlariga qo'nishga ruxsat berishgan. Shirkatning Eron inqilob qo'riqchilari bilan aloqasi jahon bo'ylab parvozlarni davom ettirishiga imkon bergan bo'lishi mumkin. Bu esa koronavirusning tarqashi va insonlar hayotini xavf ostiga qo'yishni davom ettirishga hissa qo'shgan.